Xo'p, yana bitta savol kelgan ekan. Bizni o'rgatgan, ya'ni Telegram botlar orqali faqat uni kanalda emas, gruppada ham ishlatish mumkinmi degan savol kelgan ekan. Albatta, o'sha bizni o'rgatgan, ya'ni ochiq guruh kanalda ishlatiladigan Telegram botlarni, masalan, uchun aloqa bot, kontroller bot, ya'ni post joylash uchun botlarni bemalol guruhda ham ishlatishimiz mumkin. Faqatgina shu vazifasi guruh kanalga admin qilmaymiz, guruhga admin qilamiz. Bo'ldi. Boshqacha qiyinchilik tomoni yo'q.